Aeta, naši surovые парни, Шермамат и Кульмамат. Они во время службы никого не жалеют. Очень жестокие парни. У них железный характер. Да. Ой, орта хайдовчи, хаққа учуамыз, 160 тезликте, хаққа. Я просто шошып атуды, да? Йоғи. Шошып атыр. Эй, бори, бори. Бори. Ұшқыз орамыз. Кетуін, кетуін. Кетуін. Хаққа. Хаққа. Шына қадым ұтқыз орады деп ойлайсыз ба? А? Қызығы кәнгі білер, а? Қана, пожарды ішленке, қана. Nimaga pajarni? Ha, o't o'chirishda ishlaysizmi? To'g'rimi? Hatto archa yonyapti dushmanchilar ketyapsiz. To'g'rimi? Biron joyda olov yonyaptimi? Siz shoshib turgansiz balki. Ey, saqlab mashina kerakdir. Qilib. Nima ishlatilyapsiz bo'lmasa? Просто boshlig'im shoshib otdi-da, o'shanga aka zarur boradigan joyimiz bor edi. Boshliq. Boshliq. Orqada boshliq bormi? Voy voy. Boshliq. Boshliq. Davay, dvigay pod etot bit. Boshliq. Orqada boshliq bormi? Voy voy. Ana bo'lmasan. Majlisga shoshilib olsinlar desizlar. To'g'rimi? Biz mana bekor turamiz, sizlar shoshib uchib yuraveringlar. To'g'rimi? Yo'q. Yo'q. Shoshilinglar. Hey, boring, boring. Boring. O'tqaz o'ramiz. Ketaveringlar. Ketaveringlar. Shoshib. Yo'q. Boshliq. Qani boshliq? Qani? Boshliq. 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 Hop, hop, hop. Hop, hop, hop.